Yo yo yo, hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan men videoni ikkinchi qismi, uchinchi qismini olaman, chunki ikkinchi qismi va birinchi qismida ancha aktiv bomba qilib tashladinglar. Ikkinchi qismi naqd 200 ta odam ko'ribdi va layklari ham o'shanga yarasha ko'p bo'lgan va bu videoni uchinchi qismini olmasam men uyat bo'ladi. Men bir o'zim olishga yuragim bo'lmadi va bir o'zim olmay Alijon Nex do'stim bilan olishga qaror qildim. Un bilan tanishib o'tinglar. Assalomu alaykum obunachilar. Xo'sh, biza bir boshladik bo'lmasa, sizlar aktiv yomon bomba qilib tashladinglar. Alijon Nex bu o'yinni birinchi boshlayapti, shuning uchun sal sekinroq biz bilan birga yurmaydi. Hozir bu yerda admin wins bo'lyapti ekan 2x. Va biz hozir shundan foydalanib kuchayib olishimiz kerak. Nega men o'zi qiynalib o'tyapman? Undan ko'ra teleport qilay tinchgina olg'a. Qayerdasan? Men 7-chi stapkaman. 7-chidami? Ha, yaxshi. Ko, mana bu hozir o'tib ketamiz. Hoppala, o'tdi, bo'ldi. Voy, o'lib qoldim. Ye, mana bu yerdan osonlik bilan o'tib ketamizmi? Hozir yo tushib ketmasam bo'ldi. Shu yerdan qo'rqaman o'tishga. Kubiklarim ancha-muncha ketishi mumkin. Kuyishim mumkin kubiklarga. Olg'a. O, yaxshi, yaxshi. Voy, yaxshi. Hozir 11larga admin abuz bo'lar ekan. 11larga? Lekin hali 1 soat bor. 2 soat bor ekan hali. Voy, mayli, mana ayiqdan admin abuz o'ynolmay ekanmiz baribir. Nimaga? 11ga ular biz hali 2 soat video olmaymizki. Na, to'g'ri. Xo'sh, oldik 10k, pastda 11k. Mana. Assalomu alaykum. Mana Alijonek, mana hozir ko'rishlaring mumkin, mana yuguryapti mana. Odam skinni olganman. Odamni olgan. Bo'yi men bilan teng ekan, yaxshi. Endi do'stlar, boshqa o'yinlarga va bu vashshe bunga sal kichkinaroq ekan bu ham. Xo'sh, salom Ali. Salom Alijonek. Ana, ko'rinyapti-a senga? Ha, ko'rinyapti. Ketib qoldi. Ketib qoldi. Yugurib o'tamiz. Hozir rebros qildim. 3-ta rebros qildim. Hozir 6-chi rebrosmi shuna bo'lsa kerak. Tak, do'stlar, bu videoga ham levelim 49. Bu videoga ham hozir bomba qilib tashlasanglar, bomba qilib tashlasanglar, biza bu videoning 4-qismini ham olamiz. Mana men shoxta yonida turibman. Mana ko'rishlaring mumkin. Alijonek. Salo. Salo, salo, salo. Bu ispanchada salom degani, salo. Xo'sh, do'stlar, bu videoning 4-qismi ham bo'ladi. Bunga ham chotki aktiv kutaman sizlardan. Go do'stlar, bosinglar like-ni. Agar shu o'yinni vashi zo'r qilib tashlasanglar, biz 99 kun nay olamiz. Davay, bir mayli 50 ta, voy, 50 ta likelar bo'lsa. Like emas, 50 ta prosmotr bo'lsin, 50 ta prosmotr, 5 ta 6 ta like bo'lsin. Sen obunachilar pastbaho bo'lyapsan, 50 tadan oshadi, 2 talar bo'ladi. Oshirolmaydi, oshirolmaydi. Oshadi, mana u. Obunachilar Alini gapini aniq qo'yasizlarmi deyman mani, baqqa. Oshib ketasizlarmi deyman? Ha? Aniq oshadi ya obunachilar. Ko'ramizda. Lekin obunachilarga men ishonaman-u, lekin 50 ta like qila olmaydi yo. Yo'q. 50 ta likedan ham oshiradi. 50 ta ekan, agar 50 ta like qilib bersanglar, 99 kun nay o'ynaymiz, keyin 101 kun ana ularga ham o'ynashimiz mumkin. Mana yoninggaman. Ha, keldingmi, qayergasan deb endi yozuvdim. Go. 99 kun o'rmondan ham hamma bilsa kerak, zo'r karta, u ham maza qilib o'ynaladigan karta. Umuman zo'r bo'ladi. Hozir mana bu yerdan o'tib ketsam. Sal qoldi-ya, sakramagandim ham. Hop. Mana hozir men buni arqadan yashil narsa chiqadigan narsa oldim. Ha, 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 ha. Auraga o'xshaydigan narsa. Tak, mana bu ayiqdan o'tamiz. Ayiqdan keyingi zonalarga o'tolmayapman-da, shu o'tishim kerak-da. 1K Venus, 2K Venus, 12 mingta Venusimiz bo'ldi. Albatta, o'tgan videolarda shunaqa zo'r aktiv qilib tashladinglar, men hayron qoldim. Mana Alijonning yuzi. Xo'sh. Qara, men bitta joyini almashtirganman. Topolsang qag'imni almashtirganimni. Alijon 01 deb qo'ygansan. Yo'q, kiyimdan, skindan. Ha, bo'lma, ketdim. Kurtka. Yo'q, a, kurtka o'zi bor. Futbolka-da bo'lmasa. Yo'q, Oyoq kiyim? Yo'q. Oyoq kiyim yo'q. Bilmadim bo'lmasa. Sochimni Ii, sal almashtirganman-ki. Soch? Ha, soch jingalak bo'lib qolgan. Ha. Uni yonga taraladigan jingalak borki. O'shanday Bir yon atrofdagi qilaman. Narsalar xalaqit berayotgan ekan, o'chirib qo'ydim obunachilar. Hozir 49 daqiqa davom etar ekan. Admin wins 2. Kim admin abuse'ga tushib qolgan? Zo'r admin abuse'ga kim tushib qolgan? Shu kommentariyada yozinglar. A, shoq tushgan, lekin chiqmaydi. Ma, bu voqeani aytib bersammi, aytib bermasammi kommentariyada, lekin loh loh deb so'kmasanglar bo'ldi, aytib beraman. Xullas, bir kun kirganman va admin kirib qolgan, eng katta admin shunaqami? Kirib qolganman, u menga ban beraveradimi deb o'ylab, men chiqib ketganman-da undan. Menga ban beravermasin deb men Lekin chiqib hamma ketganman bilsa, undan. O'sha odam admin paydo bo'lsa, faqat nimadirlar paydo qiladi zo'r Voy. yoki adminimiz boshlanyapti deb ogohlantira bilsanglar, o'sha uchun bu sal o'shirib qo'ying. Uncha o'ynamayman-da o'zi, uncha o'yinni. Shuning uchun hozir bilmaganman-da u payt, mayli. Bunga devorlarga ham e'tibor beryapsan? Yo'q. Devorlarga mana chekkalar rasmlar yopishtirgan. Ha, rasmni bosib ko'rdim. Ha, Hech narsa chiqmadi lekin. Nima chiqadi? Men bosganimga bir kun 2 karra tezlik beruvdi-da. Bir xil Voy! Ha, voy. Voy, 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 voy. Mana, mana hozir ketdim. Ha, endi do'stlar, Sen videolarni nima baqqa paydo bo'lib qolding, Darlo? Teleport qilasiz. Teleport qilib, ha, qara, kalla ishlagan 200 ga teleport qilib 600 ta kubik olaman. Bu degani 400 ta kubik foydaga degani. Bunday og'a, sen bunday ishlarga kallang yetmasligi mumkin. Obunachilar, men aqlliroq mana. Alijonni ko'rasizlar, ko'p videolarda endi chiqaramiz ikkalamiz. Ko'rasizlar endi. Ko'p videolarga emas, hamma videolar chiqishga harakat qilaman, lekin sizlar aktivni bomba qilsanglar faqat chiqaman. Aktiv tushib ketsa men chiqmayman. To'g'ri. O'zini bu mendan aqlli, mendan zo'r Roblox o'ynayman. Sanga ham ana bank bak bo'lib qolyapti, ha, devorlar oq bo'lib, osmon rangida. Ha, ban bo'libdi, chanklar hali ochilmay ban bo'libdi-yu. Men Wi-Fi yonida yotganman, yoniga kompyuterimni qo'yganman. Sen nimadir o'yinga ban bo'libdimi? Treadmill olishimiz kerak ekan. Ana 100 karra treadmill 20 dollar ekan. 250 mingmi shunaqa. Alijon o'g'limga, o'g'limga bo'lib qoldi. O'g'limga kel. Aytgandek, bugun o'yinga juda ham bir zo'r fakt topa oldimda. Nima edi? Chatga xohlasanglar sinab ko'ringlar do'stlar. Chatga Telegram, Instagram, YouTube yoki shu Robloxdan boshqa xohlagan ilovalaringni yozsanglar, u avtomatik boshqa so'zga o'zgartirib yuborar ekan. Xuddi reklama qilibdi bular deb o'ylab, Roblox avtomatik boshqa sizlar yozgan gapni boshqachasiga anaqa qilib yuborar ekan. Nima edi? O'zgartirib yuborar ekan. Bu video davomida buni ancha ko'rasizlar. Men Alijonga Telegramga kir deyman, o'sha paytda video вообще o'zgartirib yuboradi gaplarni. Nimalardir Hozir deb yuboradi. yana qancha soat video olamiz? O'zi video 1 minut olsak bo'ldi-da, yana 1 minut qolmadi. olamiz bo'ldi. Videoni o'chiraman deb yozamiz. Videoni o'chiraman. Xullas do'stlar, kam-kam video olyapman, xafa bo'lmaysizlar. Go do'stlar, like bosib qo'yinglar, podpiska bosinglar. Sizlar Zo'r uchun bo'ladi. Sizlar uchun shuncha harakat qilamiz. Shuning uchun obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Xayr. Hello.